Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Videomiz boshida eslatib o'tamiz, like tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar va bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan tanishlaringizga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida 4 etajli domning 4-etajda 2 xonali yevro remont bo'lgan lyuks kvartiramiz sotiladi. Sizlarga shuni qisqachagina video obzorini qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, kelib shaxsan egalari bilan baraka qilishliklari mumkin. Sizlarga qisqacha obzorni boshladik. Qani ketdik. Bu podyezdimiz kirish qismi. Kirganimizda bu joyda kiyim yechishlik uchun tayyor shkaflar mavjud va koridorga kirganimizda o'ng qo'l tarafda umumiy sanuzel, barcha qulayliklarga ega umumiy sanuzel bu joyda joylashgan. Va koridorning ro'para qismimizda barcha sharoitlarga ega oshxonamiz joylashgan. Barcha sharoitlarga ega oshxonamiz. Gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan albatta muammo yo'q bu joyda. Remontlari ham o'ziga xos yevropeyskiy remont qilingan. Примерно bu joyda remontini o'ziga bir примерно 7,000-8,000 dollar atrofida rasxod qilganmiz deyishyapti. Albatta bu videoda ko'rib turgan barcha jihozlaring qoladi. Bu yotoqxonamiz. Koridordan kirganda o'ng qo'l tarafda yotoqxonamiz, barcha jihozlari qoladi. Albatta har bitta xonamiz o'ziga xos zamonaviy yevro remont usulida remontlar qilib tayyor qilib qo'yilgan, gilamlar solingan. Ko'chib kirib yashashlik uchun tayyor holatda. Bu tarafda bitta mehmonxonamiz mavjud. Mehmonxonamiz polniy, bu xonamiz ham polniy devorlari aboy yevro remontdagi holatda. Kimga qiziq bo'lsa, kelib shaxsan ko'zlaring bilan ko'rib, uyning egalari bilan baraka qilishliklari mumkin. Albatta bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan tanishlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Kimdir shunaqa uy topolmay yurgan bo'lishi mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan da ko'p joylarni obzorini qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.